Shayx Abdurahmon Sumayt, Afrika fotihi, fidoi da'vatchi va mashhur shifokor. Doktor Shayx Abdurahmon ibn Hamud as-Sumayt 1947-yil Quvaytda oddiy oilada dunyoga keldi. U yoshligidan o'zgacha bolakay bo'lib, odobli va zukko edi. Uning o'qishga bo'lgan qiziqishi bolaligidan boshlandi. Hatto otasi bilan bozorga borganida yerda gazeta ko'rib qolsa ham olib o'qiy boshlar, otasidan ortda qolib ketar va ba'zan o'qishga berilib yo'lda odamlarga ham urilib ketardi. Yoshligidan odatlangan yaxshi bir xislati bo'lib, u namozlarga o'ta mahkam edi. Xosatan bomdod namoziga barvaqt borishi, uni muhofaza qilishi bilan tanilgandi. Albatta, bunga otasining katta mehnati singan. Abdurahmon Sumayt aytadi: "Otam menga shunday derdi: "Bolam, sen Alloh ruxsat bergan ishlardan xohlaganingni qilaver, lekin namozni doimo mahkam tut va hargiz molingga harom aralashtirma." Abdurahmon Sumayt Quvayt davlatida tug'ilib o'sdi. U yerda o'rta maktabni tamomlab, 1972-yillar Bag'dod shahridagi tibbiyot fakultetida ta'lim oldi va diplom olish uchun Amerikaga bordi. Bir muddat Kanadada ishlab malaka oshirdi. So'ng Quvaytga qaytib, 1980-1983-yillar As-Sabah kasalxonasida ishladi. U yerda bir necha ilmiy ishlar amalga oshirib, tibbiyotga tegishli maqolalar chop etdi. Abdurahmon Sumaytning halol haromga jiddiy e'tibori. U 5 yil Kanada, 3 yil Britaniyada yashab, biror marta ham oshxona yoki kafega kirmadi. Hatto harom va shubhali deb bir pishloq ham yemadi. U oddiygina shifokor bo'lmadi, balki bemorlarga e'tiborli, g'amxo'r, ularning salomatligidan, ijtimoiy va iqtisodiy ahvollaridan doim xabardor bo'lib turdi. U maktab davrida ham kambag'allarga bee'tibor emasdi. Quvaytning issiq ko'chalarida transport kutib turgan kambag'al ishchilarni ko'rib, ularni ish joyiga bepul yetkazish uchun ba'zi do'stlari bilan pul yig'di va eski bir mashina sotib oldi. U talabalik davrida stipendiyasining aksar qismini xayrli ishlarga sarf qildi. Kitob chop ettirib masjidlarga tarqatdi. G'arbda o'qigan vaqtida ham musulmon talabalardan har oy $1 jamlab kitobchalar chop ettirib tarqatdi va boshqa ezgu ishlarga sarfladi. Abdurahmon Sumaytning Afrika davlatlariga safari. Afrikalik musulmonlar jadal ravishda nasroniylik diniga targ'ib qilindi. Tanzaniya, Malavi, Madagaskar, Janubiy Sudan, Nigeriya kabi ko'plab Afrika davlatlaridagi minglab musulmon aholi nasroniy diniga nisbat berildi. Abdurahmon ham bu voqealardan boxabar edi. U o'zini kasalxonada noqulay his eta boshladi. Mana shu hodisalar Afrika ahvoliga jiddiy e'tibor qaratishiga undadi. U Quvaytda 1970-yillar oxirida $1000 mablag' bilan da'vat ishini boshladi. Alloh taolo unga qisqa muddatda juda ham ko'p yaxshiliklarni nasib etdi. U turli joylarda insonlarni islomga da'vat qildi. U da'vat qilgan insonlar islomni qabul qilsalar, "Ey musulmonlar, shu paytgacha qayerda edingiz?" deb kufrda o'lib ketgan ota-onalariga qayg'urib, achinib yig'lashardi. Bu holat Abdurahmonni qattiq ta'sirlantirdi. Shu sababdan da'vat ishida o'zi uchun katta mas'uliyatni his etdi. Shunday qilib Abdurahmon oilasi bilan birgalikda da'vat safariga otlandi. Quvaytdagi rohat, farovon hayotini tark etdi. Afrikadagi Antimur qabilasi yonida joylashgan Manakara qishlog'idagi juda sodda xonadonga joylashib, o'sha yerda hayotining oxirigacha Alloh yo'lida da'vat qilishga qasd qildi. Uning ayoli Ummu Suhayb ham bu yo'lda jami mulkini sarfladi. Bu fidoi ayol Alloh uchun juda ko'p yaxshi ishlar amalga oshirdi. Abdurahmon Sumayt islom diniga da'vat qilish uchun qo'lida 1-2 parcha non bilan 40 soat poyezdda, 20 soatlab mashinada yo'l yurardi. Afrikaning xatarli qishloq va o'rmonlarida yurib, jonini xatarga qo'yardi. Ba'zi qishloqlarda insonlar tomonidan suiqasdga uchrasa, o'rmonlarda vahshiy hayvonlarga duch kelardi. U Allohga da'vat qilishda bir qo'lida non, birida chiroq ushlab, qorong'u o'rmonlarga kirar, kichik qayiqlarda suvlardan o'tardi. U oyoqlarini sindirib oldi, qand kasalligiga chalindi, lekin yo'lida davom etdi. Doimiy iste'mol qiladigan dorilari o'zi bilan hamroh edi. Maqsadi faqat Allohga da'vat qilish bo'ldi. Qaysi bir qishloqqa kelsa, qishloq ahlini to'plab, "Mening Robbim yakka yagona Alloh, meni u yaratdi, rizq berdi, meni o'ldiradigan va qayta hayot beradigan ham uning o'zidir" der edi. Qisqa so'zlari bilan ko'plab insonlar islom diniga kirardi. Ota farzandlariga qanday mehribon bo'lsa, u ham yetimlarga shunday edi. Hatto har bir yetimning holidan xabar olardi. Siddiq Kinon ham shular jumlasidan. 2 yoshida u o'z qaddini yerdan uzolmasdi. Shayx Abdurahmon uni tarozida o'lchab ko'rdi-da, o'z sohasidan kelib chiqib, "Bu bola voyaga yetmaydi" dedi. Ammo unga o'z hisobidan kunlik taom berishga va'da berdi. U aytadi: "Menga 12 yildan keyin shu bolaning rasmini yo'llashdi. Maktabda a'lochi, odob axloqi go'zal bola bo'lib, Qur'oni Karimdan 10 pora yodlabdi." Abdurahmon Allohga bergan ahdiga vafo qildi. Qariyb 30 yil mobaynida Afrika davlatlarida doimiy da'vat qildi. Quvaytga faqat ziyorat yoki davolanish uchun kelib turdi.
Abdurahmon Sumayt ushbu 30 yil ichida nimalar qildi? Uning Afrika qit'asida qilgan da'vati natijasida Allohning izni va tavfiqi bilan 11 million inson islomga kirdi. Avnul Mubashir jamiyasiga asos soldi. 5700 ta masjid bino qildi. 15 ming yetimni qaramog'iga oldi. Afrikada 9500 ga yaqin artizan quduq barpo qildi. 860 ta madrasa, 4 ta universitet, 204 ta islomiy markaz, 124 ta kasalxona va klinika, 840 ta Qur'on madrasasi bino qilib, 95 ming talabani to'lovlar bilan ta'minladi. 6 million Qur'on chop ettirib, yangi islomga kirganlarga tarqatdi. 40 ga yaqin davlatda iftorlik tashkil qilib, 2 milliondan ziyod ro'zadorlarga xizmat qildi. 3288 ta da'vatchi va muallimlarga oylik berdi. 160 ming tonnadan ziyod oziq-ovqat, kiyim-kechak, dori-darmon ulashdi. Qariyb 51 million Qur'on ulashdi. Turli Afrika tillarida 600 milliondan ziyod islomiy kitobchalar chop ettirib tarqatdi. Bulardan boshqa yana ko'plab xayrli ishlar qildi. Afrika xalqining muhabbatini qozondi. Hatto uni Abdurahmon Fotih deb nomlashdi. Abdurahmon Sumayt aytadi: "Men kasalxonada ishlab, klinika ochib boy bo'lishim mumkin edi. Men ham hamma qatori cho'ntakni to'ldirardim. Ammo baxt saodat unda emas. Haqiqiy baxt qalbda bo'ladi. Faqat bankdagi hisob raqamiga emas, Allohning huzuridagi hisobga qarang. Chunki rojihiy banki yiliga 6% bersa, Alloh 1 so'mingizga 700 so'm foyda beradi. Biz musulmonlarning muammoimiz shuki, Allohga qattiq ishonmaymiz. Namozda Allohu akbar deb masjiddan chiqqanda riyol akbar deymiz. Alloh taolo bizga inson ko'zi ko'rmagan, qulog'i eshitmagan va qalbi tasavvur qila olmaydigan jannatni va'da bergan. O'qib eshitamiz, ammo qalbga kirmasa befoyda ekan." Shayx Abdurahmon Sumayt bir qancha vaqt kasallikdan so'ng 2013-yil 15-avgustda olamdan o'tdi. Uning jasadi juma kuni Quvaytda dafn qilindi. Alloh taolo uning mehnatlarini qabul qilsin, oliy maqomlari bilan siylasin.